أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد Sağdaşlar bugün okumakçı olan dersimiz kitabımızdaki çoğun birinci kısmı yani el-adille eş-şer'iyyeninki 4. delil yani 4. babı hesapta el-delilur rabi el-qiyas yani şer'i deliller içindeki 4. orunda durduğun delil nemo el-qiyas. Endi qiyas degenden keyin bizga nisbatan yani biz Uyg'urlarga nisbatan bizning Uyg'ur tilidami qiyas degan so'z ishlatiladigan bo'lg'achqa xuddi kallamizga biz hozir o'qimoqchi bo'lgan qiyas bizning Uyg'ur tilidagi qiyas uqumu bilan ba'zi kirishib qoladigan elishib qoladigan ahvollar bo'ladi. Shunga oldi bilan biz darsga o'tishdan ilgari mushuni bir eskartishni to'g'ri topdik. Bizning Uyg'ur tilidagi qiyosda bir narsani faraz qilish, taxmin qilish, qiyos qilish deb mana ma'no ishlatilinsa, ammo kitobdagi qiyos u boshqa ma'noda. Shunga o'quvchilarimiz mush nuqtaga alohida diqqat qilish kerak. Qiyos asli arab tilidagi lug'at ma'noda at-taqdir lish-shay bima yumathiluhu deb qo'ydi. Bir narsani shunga ham jihatda o'xshaydigan bir narsadan qana qilish, o'lchash, mo'lcharlash degan ma'noda. Masalan, qasa thawb bil metr deb qo'ydi. Kiyimni metr bilan qana qildi, o'lchidi deb. Yana birisi qiyos bir narsadan bir narsani tenglashtirganni qiyos deb qo'ydi. Masalan, fulon la yuqas bi fulon desa, faloni bilan teng emas bo'lish kisi, darajasi birdan emas, bir-biriga teng kelmaydi degan hukm bilan. Endi shar'iy dalilda nima degan yerga kelishdan ilgari biz ilgirgi darslarda so'zlagan kitobni boshlashdan oldin so'zlagan boshqa usul kitoblarimizda ham so'zlagan Qur'oni Karimni Alloh subhanahu va taolo tuvandagidek 3 xil turga bo'lib qilgan tushagan. Qur'oni Karimning ichidagi ahkomlar, Qur'oni Karimdagi ahkomlar birisi ahkom al-amaliya deb qo'yamiz. Ahkom al-amaliya. Yana birisi al-ahkam al-i'tiqadiyya deb qo'yamiz. Yana birisi al-ahkam al-xulqiyya deb qo'yamiz. Qur'oni Karimda tazkiya, axloq, vijdoniyatga munosabatlik nurg'ulg'an oyatlar bor. Bu Qur'oni Karimningki asosiy qismi bo'lib Payg'ambar alayhisolatu vasallamningki 23 yillik hayotidagi, xususan shuning oldidagi 13 yillik hayotning ko'p qismini egallagan. Anigan e'tiqodiyat, hisobda xulqiya bilan ikkisi ba'zi birlashtirsak bo'ladi, tafsili ayirsak bo'ladi. Asosiyatdan e'tiqod, axloq, e'tiqod tushunchasi o'xshash narsa, lekin shuni o'zimizlarga ayirib tushunib bersak, insonningki yaratilishining boshlanishidan tortib kelgan manbasidan tortib, zamonga qanday bo'lib tushirilgan, o'zi kim, qanday yaratilgan, kim yaratgan, hozir dunyoda nima ish qilyotdi, kelgusida nega boradi, qaysi bosqichni bosib o'tadi, oxirisida buning masiri nima bo'ladi, yaratuvchisi kim, atrofida qo'rshab turgan malaikalar degan kim, yaratuvchisi tarafdan insonga kelgan elchilar kim degandek e'tiqod bobiga munosabatlik oyatlar bo'lib, umumiy Qur'oni Karimningki asosiy qismi Payg'ambar alayhisolamning asosiy vazifasi bo'libmi Makkadagi 13-yillik hayotning asosiy vazifasini tashkil qilgan oyatlar ahkom, e'tiqodiyat va ahkom xulqiyya bo'ladi. Undan keyin ahkom amaliyaga kelgan vaqtida bizning asosli fiqh, usulul fiqh shunga munosabatlik bo'ladi. Ahkom xulqiyya, ahkom amaliyada biz ahkom amaliyani ikki cho'ng turga bo'lib olamiz. Birisi ahkomul ibodat, yani birisi ahkamul muomalat. Ahkamul ibodatlar masalan Robb bilan bandaning o'tirdagi aloqani insonlashtiradigan namoz, roza, zakat, haj asosiy tashkil qiladigan va boshqa ibodatlarni ko'rsatadi. Bu xil ahkamul ibodat munosabatlik oyatlarningki ko'p sonliqi tafsili ve özü ba'zi muallal, ba'zi g'ayri muallal keladi. Mayli qanday shaklda kelsin, mayli muallal shaklda kelsin, g'ayri muallal shaklda kelsin, buning hammasi asosan mansusa, naslik. Ya'ni namoz masalasining buyruqi Qur'oni Karimda aniq. Aqimus salat. Zakat masalasining buyruqi Qur'oni Karimda atuz zakat.
kutiba alaykumus siyam va lillahi alan nas hajjul bayt. Mesela shunga o'xshagan hammasi Qur'oni Karimda aniq. Lekin hadislarda mushu Qur'oni Karimdagi ijmoliy keltirilgan ibodat munosabat oyatlarning tafsili jarayoni hadislarda bayon qilinib, namozning qanday o'qilganligi, qanday shaklda, qanday hay'atda, qancha vaqt, qancha rakat, qachon o'qilganligi, zakatning miqdorining qandayligi, qaysi xil hisobga, qaysi xil zakat qilganligi, Ramazonning ro'zining tafsili ahvoli, haj faoliyatininki umumyuzlik tafsiliy jarayoni qatorliqlarning hammasi to'liq tafsiliy bayon qilingan bo'lib, oyat hadisda bularga shunchalik o'rin berilgan bo'lib, ijtihodga o'rin qo'ymagan. Ya'ni qiyos qilishga o'rin qo'ymagan. Bizning demoqchi o'g'rimiz shu vajidan ibodatga munosabatlik masalalarda biz hozir o'qimoqchi bo'lgan qiyos bobi oldi bilan ishlamaydi. Xo'sh, lekin muomalatga kelgan vaqtimizda muomalatlarning ichidagi ahvoli shaxsiyaga munosabatlik, masalan, nikoh, uy tutish, muoshara, taloq, o'lim, undan keyin meros qatorliq oilaviy munosabatlar bor. Bu oilaviy munosabatlar birisi jamiyatni ko'p qoplagan munosabat ishlar. Har jamiyatda o'xshash yuz berib turadigan har qanday bir jamiyat nikoh, taloq, oilaviy munosabat, andaki miros masalalaridan xoli emas. Uning ustiga bu masala ta Odam alayhissalomning vaqtidan tortib ta qiyomatga bo'lgan qadar jamiyat har qancha taraqqiy qilsin, bir xil xarakterni saqlab keladigan masala bo'lg'ach, ma haqdimi ham Qur'on, hadislardagi naslar asosan ko'p va tafsiliy shaklda kelganlik. Shunga bu xil masalalarni asosan qiyoslar qilinmaydi, ishlatilmaydi. Endi ma'nodan boshqa, bayatim biz degan ahkam al-ibodat, andikan ahkam muomalatning ichidagi ahvoli shaxsiya qatorliq jamiyatda zarur o'zgarmas, bunda balvoy am bo'lgan bunda masalalarga qarata tafsiliy naslar kelgan masalalardan boshqa ahkamlar. Bu asosan ummatninki umumiy doirasiga munosabatlik, masirasiga munosabatlik, mayli Odam alayhissalom vaqtidan tortib ta payg'ambar alayhissalomning davrigacha yoki undan keyin ta qiyomatga qadar insonlarning masolihiga qarab qanaq turadigan, o'zgarib turadigan, millatlarningki o'xshamasligiga qarab o'zgarib turadigan, rayonlarning o'xshamasligiga qarab ba'zi nuqtalari o'xshamaydigan bo'g'achqa. Uning ustiga Qur'oni Karim ilgari kitoblarga o'xshash muayyan bir zamon, muayyan bir millat, muayyan bir payg'ambar, muayyan bir xalq uchun kelgan kitob emas. Balki ta payg'ambar alayhissalomga tushirilgandan tortib qiyomatga qadar rahmatan lil alamin, butun dunyodagi umum millatlarga kaffa degan sifat bilan tushgan kitob bo'lg'achqa, yuqorida biz so'zlagan ibodat ahkomlari va ahvoli shaxsiyaga o'xshash rayon millatlarning o'zgarmaydigan masalalardan boshqa taraflarda tafsiliy bayon qilish qulay emas. Albatta Alloh hammaga qodir, ammo bizga rahmat qilish yusidan agar tafsiliy bayon qilsa, biz hozir o'qiyotgan 30 pora Qur'on, 110 surli Qur'on necha ming sura bo'lib ketishi mumkin. Shunga shu ahvollarga Qur'onning qiyomatgacha bo'lgan xolitligi va omliqining taqozosi tufaylidan biz yuqori degandek ahvolga qarab o'zgarib turadigan juz'iyatlar ko'p bo'ladigan ishlarda Qur'on nimani o'tirib o'qiyaqliq, qanday ahkomni qanday shaklda o'tirib o'qiyaqliq desa, qavoid amma mabadi shaklda, ya'ni umumiy qoida, prinsip, zavobit shaklda o'tirib o'qiyaqliq tafsillarga na Qur'on na hadis kirmagan ahvollar bor. Hadislarda bayon qilingan bo'lsa, namuzat shaklda, shuning izohat tafsiri shaklda juz'iyatlardan akilaglik, ammo har zamondagi masalalarga nisbatan qoida siziqlik, zavobit keltirishlik, o'xshashini biriklik, tafsiliy har juz'iyatlar hammasi tilga ilinmoqliq. Chunki zamonning o'tishiga ergishib juz'iyatlar o'zgarib turdi, hadislar o'zgarib turdi. Qur'onning biz bayatdan degan xarakteri o hadislarning hammani o'z ichiga olmaydi. Agar o'z ichiga olib qolsa bizga nisbatan bir qiyin mushkulga aylanadi. Mana degandek yuqorqi sabablar tufaylidan nurg'un ahkamlar. Ya'ni kundalik turmushimizda bizga uchrab turadigan, ijtimoiy hayotimizda, siyosiy hayotlarimizda bizga uchrab turadigan ahkamlarning nurg'unlari umumiy prinsipi, umumiy yo'li
umumiy qoidasi sizni berilgan bo'lsa-mu, ichki qismda, juz'iyat qismda Alloh uni o'zimizning mujtahidlarga tashlab qo'ygan. Sen bitirib qo'ydi. Chunki har zamonning mujtahidlari o'z zamonasiga masalani hal qilishga mas'uliyatlikini hal qilish mas'uliyati shu zamonning mujtahidlarining gardiga tushdi. Masalan, bir misol olsak, ichimlik babida zamonning o'tishiga ergashib ichimliklarning ismi o'zgarib turdi. Her zamanda har xil ichimliklar chiqib turdi. Allohning bu yer chekilmoqchi bo'lgan ichimligi insonning aqliga daxl tarz yetkazadigan, normal kundalik faoliyatiga daxl tarz yetkazadigan, insonni mast qiladigan ichimlik bo'lib qolsa, agar shuningga o'z zamonasiga bir necha ichimlikning ismini tilga olib, masqaga harom qilgan bo'lsa, bugungi zamonimizga kelgan vaqtida biz balkim shu ana qana qildi Falan haram degan. Ben vasiq zamonda u yo'q. Hozir degan boshqa ismlar, har xil ismlar, boshqa gap ma'lum deb uni ayni ashunda aytib berdim Alloh mushu masalada nimani yo'l qo'ydi desa, umumiy zavobitni yo'l qo'ydi, illatini bayon qilib qo'ydi, ahkam bilan billa illatini bayon qilib qo'ydi. Bir hukmni cho'g'iziblam qishig'a uning harom qilinishining, yo halol qilinishining, yo mubah qilinishining, yo makruh qilinishining illatini ko'rsatib qo'ydi. Bu yerda bizga shunday ishorat qilyapti-ki, her zamandaki meselelerni şu boyunca ictihat qilib hal qil deyapti. Endi şu ictihat qiladigan her zamandaki meselelerini Qur'oni Kerimde hadisde bor meseleler bilan bog'lab turib, Allohning Rasuli iroda qilgandek hal qilish choralarining birisi dal qiyos. Biz degandek Qur'onda, hadisda ba'zi juz'iyat meseleler tilga olinadilar, yoki prinsiplar tilga olinadilar. Yoki umumiy qoidalar sizib birliklik va uning birishki juz'iyatlari misol tariqasida shu vaqtda keltiriluglik bizning zamonimizga kelgan vaqtda shu xil xarakterdagi hamma jihatda o'xshaydigan bir masaladan birisi yuz berdi. Biz ma masalaning aynan Qur'on hadisida topolmasakmi, xarakter jihati tamamen o'xshaydigan yana bir o'xshini Qur'on topa olamiz. Huwa ism o'xshamasimi, juz'iyatning aynisi o'xshamasimi, lekin Allah'nınki aş ilgirki Kur'an hadisde inip tilg'i elinib cüz'i şekilde haram kılıngan yoki halal kılıngan hükmü kelgen meselege tutkan pozisiyasi muşunun to'g'ri keladi. Çünkü Kur'an'da nes şekilde illet ko'rsatilganlik yoki mujtahidlar tarafidan istinbati şekilde onun illetler qanday qilinganlik, chiqarilinganlik biz shuni qarab turib, mesela Allah'ning nazarida munu sabab tufaylidan halal haram bo'lgan ekan yoki makruh mubah bo'lgan ekan, ma meselenin hükmü aynen şu. Allah öz zamanında harakna haram qilgan bo'lsa, qishiga aketlan harakning nurg'un ahamiyat foydasi va uning boshqa taraflarini Allah ishoratdan nurg'un hadislarda va boshqa ahvollar bilan ko'rsatib qo'ygan bo'lg'achqa, u 3-4 yo'llar bilan harom qilingan ahvol bo'lgandan keyin biz bugungi zamonimizda shunday bir ichimliklar maydonga chiqdi. Harak diye isimni ko'tarmadi, lekin buningda o'sha o'z vaqtida harom qilingan, harakda tepildigan xususiyatlar qana qildi, tepildi bo'lib qolsa, biz shu xususiyatni, ya'ni illat deymiz buni, shu illatni asos qilib turib, Qur'onda hukmi yo'q voqelikka Qur'onda hukmi va voqelikning hukmini tatib akib beralaymiz. Mana bu biz o'qimoqchi bo'lgan qiyos. Qur'onda hukmi kelgan illatlik, hiliqi hukm, hiliqi voqelikni biz asl deb ataymiz hozir kasbiy atalg'i bo'yicha. Undan keyin biz bizning oldimizda navbat yuz bergan hukmini izlab topmoqchi bo'lgan, o'sha qiyos qilmoqchi bo'lgan masala hiliqi voqelik far'i deb ataladi. Ikkisining o'rtasidagi xarakter jihatda o'xshashlik topiladigan taraf illat deb ataladi. Aslidagi illat far'ida tepilsa, aslining hukmi bo'lgan yo halollik yo haromlik yo boshqa yajuz la yajuzlik hukmini far'iga qanday qilamiz o'tkazimiz. Mushu holatni biz nima deb ataymiz? Mababda al-qiyos deb ataymiz. Qani, Abdur bizga qanday tushuntirishlarni berdi? Qarab boqayli. Ad-dalilur rabi al-qiyos. Biz qiyos jarayonida qiyosning ta'rifatini o'qiymiz, hujjatlik masalasini o'qiymiz, qiyosning asli, far'i meseleleri aslının hükmü ve hükmünün illeti qaratırlıq. Muşu mesele haqida bahs qilamiz. Yana askartib qo'ysam, qiyos mujtahidning maydoni. Mujtahid ijtihad qildi degan gap asosan qiyos ishlatadi. Qiyos bir cho'ng bir soha bu.
Hamda bizning kitobimizning hajmi burunqiga o'xshashlar. O'quvchilarimizning saviyasiga asosan kitobimizni az qism keltirgan. Biz imkoniyat va mushu hajmda turib o'quvchilarga qiyos to'g'riliq ma'lum tushunib berishni tirishimiz. Vallohu va tavfiq. Qiyosning ta'rifatiga qarasak, Abdurdavatudu al-qiyas fi istilah al-usuliyyin. Usuliylarning istilahidagi qiyos deganimiz huwa ilhaq waqi'atin la nass ala hukmiha. Onun hükmüge qarta nas kelmagan bir voqealikdan birini. Yani bizning zamonimizda bir voqealik yuz berdi. Qur'on hadisning bunun hukmini topolmadik, ijmoatning hukmini topolmadik. Mush voqealikni onun hükmini nas etgan bir voqealikdan biriga qo'shuvtimiz, ikkisini bir hukmda o'timiz. Nada qo'shuvtimiz? Fil hukm allazi warada bihi nas. Nas etgan hukmda. Qur'onda bir hukm bor, bir voqealik bor. Yoki hadisda bir voqealik bor, yoki ijmoatda bir voqealik bor. Qur'on, hadis, ijmoatda shu voqealikka bir hukm chiqarilgan. Endi bizning oldimizda bir voqealik yuz berdi, bir ish yuz berdi. Biz shu ishning hukmini izlamoqchi. Ma ish Qur'on, hadis, ijmoatda tilg'angan haqiqiy ish bilan illat jihatdan, xarakter jihatdan ikkisi o'xshash, tamoman o'xshash masala. Ha, Alloh a ishni a tufaylidan harom qilib ekan. Ma ishning xarakteri aynan huwa Andoğan ki maaşını şununla qo'shilib ikkisini bir ish qilib o'tamiz. Hukm jihatda o harom bo'lgandek ma harom bo'ladi. Nimishqa li tasawil waqi'atayn. Ikki voqealikning mushu hukmning illatidan bo'lganligi uchun barabar bo'lganligi uchun. Illatni sabab deb matiladi, illat deb matiladi, lekin illatning sababini o'tirdi. Azroq farq bor, lekin illat deganimiz hozircha zag'ir tilda tushuntirishda o'zimizning yerlik tilda ikki ishning xarakteri. Sal turib illatning tafsir jarayoniga kiramiz inshaalloh. Kinki darslarimizning kinki davomida. Bu yuqoridagi ta'rifatning taxmiy izohati fa in dalla nassun ala hukmin fi waqi'atin. Agar bir nas, bir dalil, Qur'on, hadis, bir dalil ma'lum bir voqealikdagi bir hukmga ishorat qilib dalolat qildi. Ma'ning hukmi mundaq deb. Tamam. Va mushu hukmning illati ahkamlarning illati tuniladigan yo'llardan bir yo'ldan bilinibdi. Ya naslan bilinadi yoki istinbot yo'llari bilan nasni bilalaymiz. Tamam. Ondan keyin yana bir voqealik topilibdi-ki, ma voqealik o nasda tilg'ilingan voqealikka shu hukmning illatining ro'yobga chiqishida nima barobar keldi ekan. Magabini qo'yib kelsin. Qur'onda bir voqealik bor. Biz Qur'ondagi shu voqealikning hukmini tushundik, voqealikni tushundik va uning illatini, nima uchun harom qilinganligini ham tushundik. Ondan keyin bizning oldimizda bir voqealik yuz berdi. Bu voqealikdami shu voqealikda bor bo'lgan illat bor ekan. Unda bo'lsa fa innaha ma voqealik tusawwa nasdiki voqealikka shu voqealikning hukmida barabar qilinadiki, Qur'onda voqealikni harom degan bo'lsa, ma'lumi harom. Halol degan bo'lsa, ma'lumi halol. Yajuz degan bo'lsa, ma'lumi yajuz. La yajuz degan bo'lsa, ma'lumi la yajuz. Nimishqa? Bina'an ala tasawihima fi illatihi. Shu hukmning illatida barabar bo'lganligi binoanki, chunki Alloh ani harom deyishga sabab ma'nodami bor. Alloh Qur'oni Karimda harom dedi. Nimishqa? Mas qilish degan illatning tufaylidir. Endi bir ichimlik paydo bo'ldi, masalan bizning diyorimizda paydo bo'lgan har xil ichimliklar bor, masalan. Kuvas deymiz, andikin tublarlik bir xil quvvat ichimligi deb zabibda bir narsalarni chiqadi. Qarab boqamiz, tekshirib boqamiz, shunda mas qilish alohidligi bo'lib ichib boqsak, mas'ul qolsak, yoki tekshirish orqali buningda spirit moddasi borligini, mas qiladigan darajada spirit moddasi borligi bilinsa, tamam. Harom, mas qilganligi uchun ham harom bo'lgan, bu mas qildi. Ikkisi mas qilish degan sababda o'xshidi, u harom bo'lgandan keyin bu harom deb hukmni chiqara olmaymiz. Agar mushu mas qilgan bo'lsa. Mishadan bir qoida chiqardikki, bir nuqtani tushundinglarki, hukm ash sababga, haliqi illatga qarab ma'noda. Alloh Qur'onda bir voqealikka harom deb hukm chiqaribdi, chunki sababi ma'lum. Ashtaqlan bo'lib qolsa, ma'ning haromlik hukmi shu sababga ergish bilan ma'noda ash sabab nerede tepilsa, hukm shu yerda tepiladi. Alloh haroqni harom dedi. Mas qilish sababi tufaylidan, mas qilish illati tufaylidan. Mas qilish nerede tepilsa, mayli chekimlikda tepilsin, ichimlikda tepilsin, yemeklikda tepilsin, boshqa dorilarda tepilsin, yoki ukulda tepilsin, qanday olib kelsin, mas qilish tepiladi ekan, haromlik bilib tepiladi. Mush yerdan bir qoida tuzimizki, al-hukm
Yaduru ma'a illatihi vujudan ve adaman. Hüküm özünün illeti bilen birle aylanıdı. Bağısı bağ, yokusu yok noktadan. Şu aptırmada adıdı. Çünkü hüküm yujad haysu tujadu illatu. Hüküm illeti tepilgayanın hemmesi tıkanına kılındı, tepildi. Mana bunu biz kıyaslayız. Eğer kıyasını çengen bolsаңlar, tövende muşuk tarifatını izahlaydıgan şer'i misallar, şer'i kıyasla misalları ve yerlik kanunun yerlik kanunun kıyasla misalları da biz şer'i misallar bilen boldu kılımız. Mesela birincisi harak içiş meselesiga kelsek, bunun hükmü neslen sabit olan bir vakalik. O hüküm bolsa-mı Allah subhanahu ve ta'ala'nın tövende küsüdülatkan haramlık. Allah dedi ki, Euzubillahimineşşeytanirracim, İnnemel hamru vel meysiru vel ensab vel azlam ricsun min ameliş şeytan fectenibuhu. Ayette iniqlab, harak, qımar, butla mesela, andikin okyalar, şu teleysaydigan, palaçıdigan okyalar, hemmisi şeytanның emellerden bolgan necis fectenibuhu, neritir ona, haram değil. Sebep ne mi dese? Le'illet, bir illet tüpeylen. Harakның haram kılınışı, yüz bergen esbabun nuzul. Anıgın harakның haram kılınışı jarayanlığını köre, bunun illeti hiyel iskar, mest kılış. Anağanda haramlık hüküm, mest kılış diyen illetinin peşini tutuyorlarlıkta, mest kılış nerede tepilse haramlık şuyat tepildi. Anağanda hulasa, fekullu nebizin tucadu fihi hazihil illet. Her kandak bir sirka, yak içimlik olup, muş illet tepilsala yusavva bil hamr. O içimlik harakka beraber kılınıyordu, ten kılınıyordu fi hükmihi. Onun hükmüde ve yuharramu şurbuhu. Onu içiş qana qılındı, haram qılındı. Oxşaş. Zamanımızda mı şu? İçimlikla emas, yemeklik, doğra, her qana narsa, mes qıldıgan her qandaq narsa mes qılışla malahirlik tepilediken hemmesi harak bilan oxşaş qana qılındı, haram kılınıyordu. Bu bir misal. İkincisi, mirasxorunun özünün miras egisini, yani miras kaldırğucusunu öldürüş, bunun hükmü neslen sabit olan bir hüküm. Vakalik. Peygamber aleyhisselam hadiste la yarisul qatil dedi. Qatil miras alammaydı. Mesela mirasxor özünün dadasını öldürüp kaldı, miras tegneydi. Bu hadiste iniq nemesi belgilengen, hükmü belgilen bir vakalik. Bunun illetini sürüştü kılsak, bunun illeti şu bir narsaning vaqti kelishini ilgili aldırıp ketish. Şu tüpeylidiler mao mirasdan mahrum kaldırılgan. Çünkü bazı nadallar var ki, aşının mirası ölgeni tekkendeken yaman haycıgıs kep ketip, jeni aldırıp ketip, özünün miras kaldırılgan, dadısı olandı, ya başka tuqqalar olandı, ötürüldüğü iş çıkıdı. Del muşunun aldığını eliş üçün, mahkum çıkırılır, katil mirasdan mahrum kılıngan. Şu abturda vatıdı, mirasxorninki özünün miras kaldırğucusunu, yani özünün üstündeki miras kaldırğucusunu öldürülüşü bir vakalik bulup, bunun hükmü neslen sabit olgan. O olsumu katilini mirasını çekleş. Bu hükümge Peygamber aleyhisselamның la yarithul qatil degan söz dalalat kılgan. Li'illetin şundak bir sebep tüpeylidin. O olsumu mirasxorning öldürüşüde bir narsaga vaqti kelishdan ilgari o'ldirib ketganlik va anda bo'lgandan keyin dal buning maqsadi rad qilinib shu mahrum qo'yish orqali uni mahrum qilish orqali jazolangan. Bu bir voqelik. O'zi erishmoqchi bo'lgan narsaning vaqti kelishdan ilgari o'ldirib ketganlik tufayli bilan mahrum qilinadi. Endi agar yana bir masala tepilib mashta ahvol bujunimi tepilsa, masalan deyli, men birisiga azroq pul vasiyat qildim. Mening bir necha million iqtisodim bo'lib qolsa, ya do'stim bo'lamdi, yoki boshqa birisi bo'lamdi, bolalarimga vasiyat qildim, 3 dan birining ichida. Masalan, bir necha yuz ming yoki 1 million, qoldirgan bilimning 3 dan birining ichida bo'z bo'laverdi. 1-2 millionni men o'lgandan keyin qoldirdim, sana vasiyat qildim degan bo'lsa, vasiyat babida vasiyat o'lgandan keyin ijro qilinadi. Do'stining qo'zqig'i jin kelib, bu vasiyat qilib bo'ldi. Vasiyatga imzomni qilib bo'ldim. Mushu o'lmasa bu pulni men ololmayman. Bu qachon o'ladi bu deb, mening o'lishimni kutib saqlab, herib qilib, meni asta qaslab o'tiribdi. Miyadimi? Gerçi bu haqda oyat ya hadis yo'q. Lekin mishadagi yuz bergan bir ahvol, mirosdagi ahvolga tamamen o'xshaydi. Mirosdimi? Mirosga oldirib
o'ltirayotgan ahvol bor. Ma'nodimi vasiyatga oldirib o'ltirayotgan ahvol bor. Har ikkilisida o'xshashlar navbat kelishdan ilgari, vaqt kelishdan ilgari oldirib ketganlar bir ahvol bor. Oyada hadis orqali aniq qilib uni mahrum qo'ygan. Endi xarakter jihati o'xshagandan keyin biz o'tkazgan jinoyati anındaki hükümlü manığa kepirimiz ki bunun o'xshashlar buni miras ayak vasiyat kirishdan vasiyatni elishdan mahrum qo'yib qotilga vasiyat qana qilinmaydi, birilmaydi. Shunda o'tibdir. Endi vasiyat qoldiruvchininki Musa lahninki vasiyat qoldiruvchisini o'ltirishdimi mushu illat tepiladi. Shuning bilan ma vasiyat qoldiruvchining masalasi mirasxo'rning o'zining miras qoldiruvchisini o'ltirishiga qiyos qilinadi. Shuning bilan vasiyat qiluvchini o'ltaguchi vasiyat qilingan molga loyiqali bo'lishdan o'ziga vasiyat qilingan molga loyiqali bo'lishdan cheklanadi. Xuddi shunga o'xshash. Amaliyotda men ikki hukmninki mirasxo'r masalasi hadisda tilg'ilingan. Nasli bor. Vasiyat masalasida nasli yo'q. Lekin xarakter jihati o'xshab ketgan bo'lg'achqa ma'ni aningga qiyos qilib turib aning hukmini ma'niga berdik. Mana bu biz bugun so'zlamoqchi bo'lgan qiyosning nechinchi misoli, ikkinchi misoli. Üçüncü misal qarasak, cuma kunlikda namozga azan chiqqan vaqtda so'zitiq masalasiga kelsak, bu bir nas bilan buning hukmi aniq sabitlan isbotlangan bir voqelik. U bo'lsa-mu, tuandik oyatda aytilgan makruhlik hamda Hanafi mazhabi makruh deydi. Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salat min yawmil jumu'a fas'au ila zikrillahi wa dharul bay'. Fas'au ila zikrillahi wa dharul bay'. Oyatda aniq qilib cuma kunlikda namozga azan to'langan vaqtida Allohni aslashga mininglar, so'dun tashlanglar deydi endi. Yerdan chiqqan bir haromlik masalasi. Sabab li'illatin bir sabab tufaylidanki o so'dninki namozdan mashg'ul qilganlik tufaylidan. Endi Qur'onda aniq qilib so'dun tashladi-da. So'ddan boshqa ish yo'q qaschu. Men masalan so'd qilmayman, ijara qilyapman uyimni. Azan chiqqan vaqtida. Yoki men go'ri bilan shug'ullanyapman, yoki boshqa muomala qilyapman. Men Qur'oni Karimda so'd qilmanglar dedim. Men so'd qilmadim ish qilib deb, yoki boshqa ishlarni qilyapman. Masalan, uyda elektronlik o'yinchilikni o'ynayapman, yoki do'stlarim bilan parang so'qyapman. To'g'rimi, xatomi desa, buni deymizki, ijara, go'ri yoki har qanday bir muomalat cuma kunlikda namoz azan chiqqan vaqtida shu muomalalarni mushu illat o'xshash tepiladi. U bo'lsa-mu shu ishlarning namozni qanday qilishi, mashg'ul qilish. Unda bo'lganda ma ishlarning hammasi hukm jihatda sodga qiyos qilinadi. Namozga azan chiqqan vaqtda hammasi makruh bo'ladi deydi. Nima ish qilsang o'xshash makruh bo'ladi demakdir. Chunki Qur'oni Karimda aniq kelib qana qilgan Alloh cheklagan, so'dun tashlashga buyurgan, buyruqda tepilgan illat boshqa ishdan qana qilinib tepiladi. Bu 3-chi misol. 4-chi, 5-chi misollar shar'iy, vaz'iy misol bo'lib qolg'achqa buni o'tib ketsak bo'ladi. Oxirida kelmizki qaranglar xulosasiga. Fa fi kulli misalin min hadhihi al-amsila. Biz yuqorida qiyosni tunishtirgan, qiyosning misollarini akmakchi bo'lgan, yuqorida 3 misolni ko'rdik. ففي كل مثال من هذه الأمثلة ما مثالlardan her bir misalda hükmüge nas kamiga vaqaligini bizni ko'z oldimizda biz hal qilish tegishli vaqalik hükmüge naskaga vaqalikka shu nas keltirilgan hukmda barobar qilindiki odatdagi ichimliklarni mas qiladigan ichimliklarni haroqqa o'xshash qilindi, haromlikda o'xshash harom dedik. Vasiyat qilinuvchining ki qotil vasiyat qilinuvchining o'zining vasiyat qiluvchisini o'ltirgan vaqtida uning vasiyatidan mahrum qilinadi deb hukm chiqardik. Mirasxo'r qotilga qiyos qilib jumaga azan chiqqan vaqtda har qanday ishni makruh dedik. Jumada azan chiqqan vaqtda so'dsizlikdan to'sqan hukmga ashno makruhligiga qiyos qilib nimishga qiyos qildik desa binoan ala tasawihima fi illati hada al-hukm. Mushu hukmning illatida ikkisininkidan bo'lganlik uchun barobar bo'lganlik uchun. Chunki anında ba xarakter ma'noda ba. Anında ba illat ma'noda ba. Anında ba sabab ma'noda ba. Undaganda o'xshash masala bo'lgandan masalani Allohning rasuli harom, to'g'ri emas, ya boshqa hukmlar bilan hukmlantirgandan keyin shuni tepiladigan xarakter ma'no tepilgandan keyin tabiiyki anındaki hükmü ma'noga kelib, u harom bo'lsa bu harom, u makruh bo'lsa bu makruh, u yajuz bo'lsa bu yajuz, yoki u to'g'ri bo'lsa bu to'g'ri degandek hukmlarning yetkilishi bu normal aqliy jihatdan to'g'ri sanaladigan bir ahvol.
Biz yuqoridagi misollarda ko'rgan mana bu tasviyat, ya'ni ikki voqelikning hukmida barobar qilinishi, ya'ni o ikki voqelikning illatida barobarlikka asosan barobar qilinishi dal usulillohning islohidagi qiyos shu. Biz yuqoridagi bir ikki bad darsda butunlay sizlarga qiyosning nima ekanligi buning misollarini tushuntirdik bas. Endi usul kitoblarga, masalan, maktabda hozir avtor qiyosni tunishtirish ta'rifatida ilhaq vaqiatin bi vaqia deb ilhaq degan lug'atni ishlatdi. Ya'ni boshqa usul kitoblarga qarasanglar, tasviyatu vaqiatin bi vaqia degan gaplarni uchirtisizlar. Ta'diyatul hukm min vaqia ila vaqia degandek bir atalg'ularni ko'rsizlar. Hammasi hisobda o'xshash gap. Bu faqat shu avtorlarningki so'z ishlatishi hammasi bir gap. Shu avtorlar deyotdi. Adat usul ulamolarininki tasviyatu vaqia bi vaqia, ilhaq vaqia bi vaqia, ta'diyatul hukm min vaqia ila vaqia deganlar hammasi ma'nodosh iboratlar bo'lib, mazmuni nima o'xshash, musu usul nima, qiyosni ko'rsatmoqchi deb shuna deyotdi, xolos. Endi qiyosning ta'rifati tushuntirilishi qilimizni o'tgandan keyin qiyosninki mushu shar'iy dalillarning 4-sini qatoriga tizdik. Dalillikiningki hujjatlik fakti. Nim deb qiyosga amal qilamiz desa, amaliyotda biz kitobni boshlashning oldida Qur'oni Karimning nurg'un ahkomlarining illatlanib keltirib qo'yganligi, hadislarda nurg'un ahkomlarningki illatlanib keltirilib qo'yganligi, undan keyin sahobalarning kallasimi shu illatlanganlik tufaylidan ba'zi ahkomlarni ba'zi ahkomlarga o'xshatib hukm chiqarilganligi, shunda bir hukmning gerçi ilmiy, bunda bir fanga olinmagan bo'lsa, sahobalarning kallasidan yushurun bir xil hukmining borligini biz darsning boshida deb o'tgan. Shunda o'zim qaytib kelamiz. Abdurdavatudo hujjiyatuhu qiyosning hujjatlik masalasiga kelsak, jumhur ulamaul musliminlarning mazhabi ko'z qarashi qiyos amaliy ahkomlarga shar'iy hujjat. Amaliy ahkom degandan esingizda bo'lsin, qiyos qilolmaydigan Bizse Qur'on-i Kerimdeki aqidaga munosabatlik, axloqqa munosabatlik, axborligiga munosabatlik ahvollarda qiyos qilib. Faqat amaliy ahkam. Andiki men bayatın dersinin başında deb qo'ydim. Amaliy ahkamlarning ichidagi ibodat ahkamlari yana qiyos qilinmaydi. Andiki muomalat ahkamlarining ichidagi tafsiliy bayon qilinib bo'lgan ahvoli shaxsiyaga o'xshash ahvollar ham qiyos qilinmaydi. Andan ashundan boshqalari, ya'ni Qur'on-i Kerim kulli ramkisini belgilab bergan, qavoid ammini sizib bergan, zavobitlarni sizib bergan, juz'iyatlarga chiqilmagan, uning faqat 1 ya 2 degandek juvatni misol shaklida keltirgan oyat hadislarda mandaq shakllardagi ishlarni ondan keyin qiyos qilinib va boshqa ijtihodning yo'llari orqali ijtihod qilinsa bo'ladi. Ya'ni bu qiyos shar'iy hujjatlarning ichidan 4-martabada. Bunaq deganlik bihaysu degani shuna holatdiki bir voqelikda nasligini Qur'on va hadisni ko'rsatdi yoki ijmo bilan hukm tepilmasa, masalan bir yuz bergan ishning hukmini Qur'ondan topolmadik, hadisdan topolmadik, ijmodan topolmadik va yana shu isbotlansaki bu voqelik hukmiga nas keltirilgan voqelikka mushu hukmning illatida barobar qilinganki, hozir biz hukmini izlamoqchi bo'lgan voqelik Qur'on hadisda tilg'ilingan ma'lum voqelikka shu voqelikning hukmida xarakter jihatda o'xshashgan bo'lsa, undan keyin mushu voqelik o voqelikka qiyos qilinadi, ma voqelikda o voqelikning hukmi bilan hukm qilinadi. Mana mavu uning shar'an hukmi bo'ladi. Mukallaf banda shuningga ergishib amal qilishi durust deb manda qarash chiqadi. Mal ko'z qarash musulmon ulamolarining jumhurlarininki ko'z qarashi. Mana Mavlani biz musbitul qiyos deb qo'yamiz. Qiyosni isbotlovchilar, qiyosni e'tirof qiluvchilar degan ma'noda. Undan keyin bir bilik mazhabdikilar, masalan Nazzamiya, Zohiriya, bir qism Shiining firqalari bularning qarashida qiyos shar'iy hujjat emas ahkomlarga nisbatan bularga nufatul qiyos deb qo'yamiz, qiyosni inkor qiluvchilar. Biz hozir qiyosni isbotlovchilarning dalillari va qiyosni inkor qiluvchilarning dalillarini tafsiliy so'zlab o'tamiz inshaalloh. Qiyosni isbotlovchilarning dalillari kelsak, ammo masala bizga nisbatan qiyin emas. Qiyosni isbotlovchilar Qur'on, hadis, sahobalarning so'z va ish harakatlari va aqliy dalillar bilan qiyosninki bog'liqiga shar'iy dalilligiga dalil keltirdi. Qur'onning keltiradigan dalilga qarasak, bular keltirgan dalillarimizdagi eng oshkorasi Qur'oni Karimning 3 oyat, nurg'un oyati bor. Esingizda bo'lsin 3 oyatni kelib qo'yish eng bizga nisbatan bizda kerakli mubtadiy o'quvchilarga nisbatan eng tushunishga bo'lgan nakovatdir. Amaliyotda mutavval kitoblarga qarasanglar, Mushsahadagi, qiyos babidagi kasbiy kitoblarga qarasanglar, buning dalillari intayin ko'p.
Birinci ayet Allah subhanahu ve ta'alanınki Sure Nisa'daki sözüki ya eyyuhellezine amenu ati'ullah yani Kur'an'a itaat kılın degan gap ve ati'ur rasul hadisni temsil qiladi ve ulul emri minkum aranglardan chiqqan ish egilerge degan ulamalarga mujtahidlarga degan ijmoni ko'rsatdi. Biz yuqorida tushuntirgan buni darsning boshida. Endi Qur'onda mi tepilmadi, hadisda mi tepilmadi, ijmoda tepilmadi bo'lib qolsa, fa in tanaza'tum fi shay'in bo'lib qolsa, buni Allohning rasuliga qaytiringlar. Qaytirish degan gap desa, ya'ni bu masala Qur'onda yo'q ekan, hadisda yo'q ekan, ijmoda yo'q ekan deb o'z oldingga betaraf qilatmay, mushu masalaga o'xshaydigan masalalarga qanday qilinglar, o'xshatib turib hukm qil. Chunki oyatning boshida Allohga itoat qilinglar deydi Qur'ondan. Tepilmadi. Rasulullohga itoat qiling, hadisni izladik tepilmadi. Ulul emri, ularning bu to'g'risida gapi yo'q, ya'ni ijmo yo'q. Endi o'zimiz chaqlab hukm chiqarib do'qanda bo'lsa, yo'q, yana Allohning rasuliga qaytaringlar. Bu nima degan gapdan desa, aynisi tepilmagandan keyin shuni o'xshaydigan masalalarga bog'lab turib, demak, masala yana ashtarafga qaytarilsin degan gapda. Endi ma'oyatdan dalil keltirishning yo'li ma'zur tushundim sizlarga. Avtor davotida Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni bir ishda datalashib, ixtilof qilib qolgan vaqtida Allohning rasuli yoki ularning ichidan chiqqan ulul amrlarningki bu shay haqida hukmi bo'lmagan ahvol ostida bu ishni Allohning rasuliga qaytirishga buyurdi. Bu nima degan gap endi? Qur'ondan topamizsan, hadisdan topamizsan, ijmodan topamizsan, qaytu degan desa, buni Allohning rasuliga qaytuganlik deganlik shu ikkisiga qaytirish to'g'ri keladigan narsaning hammasini o'z ichiga oladi. Ya'ni qaytirdi degan narsaning hammasi bundan tahtiga kiradi. Aniqki nas yo'q ishni nasba ishqa nasning hukmining illatida barobar kelganligi uchun bir-biriga qo'shib o'tganlik. Qur'onda bir ish bor, bu yerda bir ish keldi, ma'ning hukmi yo'q, aning hukmi xarakter jihati, illat jihati o'xshaydi, bo'ldilar. Qur'onda bo'lgandiki, ma'ning o'xshash ish ikkisini birlashtirib deganlik nas yo'q narsalarni Allohning rasuliga qaytarganlik bo'ldi. Chunki uningda Allohning rasuliga hukmida mutobaqa qilganlik bo'ldi. Agar mushuni qilmaymiz desakchi, Qur'onni topamadik, hadisni topamadik, ijmoni topamadik, o'zimiz chaqlab hukm chiqarsak, bu texmi nachar bo'ladi, bu texmi bo'lmagani ma'vo. Biz yana o'zimizga qo'yib etmay uni, to'xtabdi. O'zimiz chiqamayli ma'ning hukmini, Qur'onni topamadik, hadisni topamadik, ijmoni topamadik, yana izlab baqayli, aynisi chiqmay qolib qolsa, shunga o'xshaydigan masalalar bormi? Qarab baqdik, o'xshaydigan masalalar chiqdi, shuni bog'lab turib hukm chiqardik. Bu Allohning rasuliga qaytuganlik bo'ldi, Allohning rasuliga. Bu birinchi oyat. Ikkinchi oyatda Alloh Sura Hashrda Yahudlarning jazosini qanday berganligini tilga olib mundaq deydi. Huvallazi akhrajallazina kafaru min ahlil kitab min diyarihim li awwalil hashr ma zanantum an yakhruju wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin fa'tabiru ya ulul absar. Bizlarga, mu'minlarga Yahudlarni o'z yurtidan haydab chiqarilgan ahvolni bayon qilib bo'lgandan keyin oxirida kelib ibrat e'lonlar deyapti. Nima deb mu'minlarga ibrat e'lonlar deyapti. Vaqalik mu'minlar ko'rgan, mu'minlar qatnashayotgan yoki biz olsak xabarini anglagan, ammo bizga Alloh shuni Qur'onda aniq bayon qilib ibrat e'lonlar deyapti. Ibrat e'lonlar degani masala shunday degani. Ya'ni sizlarning ahvolingiz shunday bo'ladi demakchi. Agar sizlar ahli kitobga kitob birlab, kitobni keyniga olib cho'rib o'tib, payg'ambarlar bilan jidal qilib, payg'ambarlarni o'ttirib, qig'inga o'xshash qilsanglar, sizning oqibati shunday bo'ladi. Nima sizlarga keldi? Biz burunlar kitob bergan, munda qildi, mana shunday qildik. Endi hozir sizlar kitob berdik, sizlar agar shunday qilsanglar, sizning ahvolingiz shunday bo'ladi. Deb avulning ahvoliga bizni o'xshatish orqali, qiyos qilish orqali bizga bir nimalarni bildirib o'tadi Alloh. Demak, Alloh Qur'oni Karimda qiyos qo'llanadi degan gapda Abturning ko'z qarashida. Ya'ni bu yerdagi dalil qiladigan o'rin fa'tabiru degan Allohning so'zi. Dalil qilishning yo'li mandaqki Alloh subhanahu va taolo Bani Nazir ya'ni kafir bo'lgan Bani Nazirning ahvolini va ularga tushgan ishning ahvolini qissa qilib bayon qilib bo'lgandan keyin min hayslam yahtasibu debchi dediki fa'tabiru ya ulul absar dedi. Ya'ni o'zinglarni ularga o'xshatinglar dedi. Chunki sizlar o'xshash inson Allohning nazarida avlamaning farqi yo'q. Uluğu bergandek sizlarga kitob berdik, uluğu avatgandek sizlarga payg'ambar avatdik. Endi sizlar shularga o'xshash qilsanglar, shularni jazolagandek jazolaymiz deganlikda in fa'altum misla fi'lihim ularning qilgan o'xshashini sizlar qilsanglar
haqa bikum mislu ma haqa bihim. Sizlarga ularga tushganga o'xshash ish qana qiladi, tushidi, da'vat qildi Alloh Qur'oni Karimda. Demak Alloh mishada e'tiborga elinglar degani hükümni o'zingni bilib olinglar deganlikda, o'zingning nima bo'lganligini o'zingni bilib olinglar. Nimaga qarab bilib olinglar? Ashla qarab bilib olinglar. Chunki o'xshash odamning hukmi o'xshash bo'ladi demakchi. Mishadillam o'xshash narsaning hukmining o'xshash ekanligini alolaymiz demakchi abturum. Mana bu shuni dalolat qiladiki, Allohning koinotidagi qonuniyati shuki, Allohning ne'matlari, intiqomlari, butun ahkomlari natijalarni keltirib chiqargan sabablarning natijasi. Her bir iş bir sebep, natija asosida borliq keladi. Sebep, natija. İman etding, yaxshi amal qilding, mukofotlanding. İnkar qilding, kufr olding, jazolanding. Sebep, natija. Ve bu şunun ergişip kelgan sebeplerning musabbabi bu natija degan gapimdi. Yani muqaddamat tepilgan yerda, yani sebepler tepilgan yerda, uningdan natijalari chiqadi. Asboblar tepilgan yer, illat tepilgan yerda bunun şu illetninki musabbabat sebepleri onunla tarattabat ergişip geldi. Demek kıyas degen nima dese, muş ilahi kanuniyat boyunca emas. Neticini sebepke ergiştirip ekeliş. Nerede boz şu yerde tepilip, nerede tepilip kalsa, kay sorun tepilip kalsa, iman tepildi, yaxshi amal tepildi, cennet tepildi. Küfür tepildi, tağilik, tuğyan tepildi, dövzak tepildi. Şunu okşuş mesela dep Allah dünyada hem işlerinin şu bunca mağdığanlıqını bizge eskeri dağıtıdı. Üzerinin hükmünü kıyasqı bilbilіңler degендek. Çok kıyasqı bilbilіңler. Ahvalını kıyasqı bilbilіңler. Kelgüsünü kıyasqı bilbilіңler degендek gette. Mana bu del Allah subhanahu wa ta'ala'nınki fa'tabiru degen sözü. Başka ayetlerdeki inne fi zalika la ibra degen sözü. Yeni bir ayetlerdeki laqad kana fi qasasihim ibra degen sözü. Meyedeki ibretni ötüp ketiş deb tefsir qilinsin yoki vaznasiyat deb tefsir qilinsin. O'xshashlar Allohning o'zining xalqidagi qonuniyat bir qonuniyat muqoalachi. U qonuniyat to'simi o'xshashga jari bo'lgan ish shuning o'xshashiga jari bo'ldi. Yaxshi amal qildi, jannatlar mukofotlandi. Yaxshi amal qildi, jannatlar mukofotlanadi. Yomon amal qildi, eski amal qildi, do'zaxdan jazolandi. Shuning o'xshash odammi, shuning o'xshash jazobiladi. Qaramamsa, bir aqliy misoldan birisi bir xizmatchidan birisi vazifasidan ayrılgan vaqtida, chunki o para elib. Boshliq uningki xizmatchi qarindoshlariga deydi-ki, "Meningda sizlarga nisbatan bir ibrat va ibrat desa, yoki ibrat elinglar desa, buningki gipidan nima tushunildimda, la yufham min qawlihi illa annakum misla." Ya'ni buningdan gipidan shu tushunildi-ki, sizlar o'xshashni o'rgan. Agar uning qilig'ini qilsanglar, uning ishini jazolanishligiga chiqadi. Demak, buning o'zi bilan bir nima qiyos uslubi. Kur'an bizge aşta bir ahvallarını tushuntirishda qiyas uslubiga bizni qana boshlab qo'ydi, ha? Qiyas qilib tushunib olingmi? Ahvallarni tushunib ol degan gapda. Bu ikinci ayet. Üçüncü ayette Allah Subhanahu ve Taala surasında "Kul yuhyihellezî enşa'aha evvele marra." Alaqı dinsizlar manaq degan emasmi? "Men yuhyil izam ve hiye ramim." Hey, bu chirib ketgan so'ng kim yaratdi degandan keyin Alloh uningga "Men yaratdim" demedi. Alloh yaratdi demedi. Nima dedi? Yuhyihellezî enşa'aha evvele marra. Avval qanday paydo qilgan bo'lsa zot, ya'ni avval paydo qilgan zot, avval paydo qila olgan zot keyin yaratalaydi. Keyingi tirildirishni avval yaratishga qiyos qilib turib javob berdi. Demak, Alloh qo'llandi deyapti. Ya'ni bu oyatlarni dalil keltirishning yo'li Alloh subhanahu va taolo tirilishni inkor qiluvchilarning inkor qilgan ishiga qiyoslantirila keldi. Nimishqa? Chunki Alloh subhanahu va taolo maxluqlarni yo'qolib ketib qo'ygandan keyingi qaytirishni, uni dastlab yaratishni boshlash va yoki paydo qilishga qiyos qildi. Nimishqa? İnkar qiluvchilarni shuningga qanoatlantirish uchunki, bir shayni dastlab yaratishga qodir bo'lgan kishi, zot, uni dastlab qatim paydo qilishga qodir bo'lgan zot, shuningga qodirki uni qaytira oladi. Balki uni qaytirish texim oson uningga. Mana Allohning keltirgan javobimi qiyos bilan dalil keltirgandik. Mana bu qiyos bilan dalil keltirish qiyosning hujjatligini iqror qilganlik, uni bilan dalil keltirishning sahihligini o'tirib qo'yganlik emasmi? Chunki Qur'oni Karimning har bir harflari, har bir so'z uslub, so'z ishiltishi hammasi bizga nisbatan dalil bo'laydi deydi Abdur. Xo'sh, mana bu oyatlar qiyosning hujjatligiga dalolat qilgan oyatlarni shularning dalolatida Alloh subhanahu va taolo nurg'un ahkam oyatlari, nurun oyatlarda hukmni o'zining illati bilan jo'qlab qo'yganligini o'zi qo'llaydi-ki, hukmni deb bo'lib, illatni qiyshlab qo'ydi. Bir odamda o illatini o Xoliq subhanahu va taologa hukmdan keskinda faqila ita ma halol ma harom desa, to'liq uningga huquqliq.
Allah qilgan ishini so'ralmaydi. Balki biz so'raymiz. Shu tufayli Alloh nimasi bo'ladi, lekin hukmni chiqarib qo'yib, iltimao. Avni qilmanglar, sabab mao. Ani qilinglar, sabab mao deganlik mushu xil sabab tepilg'ayadimi, shundan qilasizlar degandek bir xil ishorat. Dedi Qur'oni Karimda: "Qul huwa adan fa'tazirun nisa fil mahid." Hayz masalasi qanday masala? Degan vaqtda bu aziyat o. Bu bir kasallik o. Unda vaqt yiqilashmalar bo'lgandan keyin shuningga o'xshagan xarakter jihatda ayol kishiga aziyat bo'ladigan ishlardimi? Tabiiylam nertronlanganlik hududi nafasda. Bir oyatda tayammumning mubohligida ma yuridullohu liyaj'ala alaykum min haraj. Tayammum qilsanglar bo'ladi deb bo'lib, shu topolmagan vaqtida Alloh sizlarga haraj qilishni xohlamaydi degandan keyin suv topolmaslikdan boshqani suv bo'lsa-mu, yo qattiq sovuq yoki taratilish imkoniyati yo'q. Haraj qoldiga tayammum qilsang bo'ladi deganlik chiqadi xuddi demishadan. Chunki mashtaq illab qo'yishda shuningga yetaklash borki, ahkamlar ma'lum maslaha ki asoslangan sabablarga bog'langan deganga ishorat bor. Va yana shuning ishorat borki, hukm sababi tepilgan yerda va hukm shuning asoslangan narsa, asoslangan hikmat demakchi, tepilgan yerda tepiladi degandek bir nuqtaga ishorat qilmoqchi. Deydi avtor yuqoridagi 3 oyatni qiyosninki sabit ekanligiga, qiyosning borligiga e'tirof qilinganligi dalil sifatida keltirib. Ammo hadisning keltiradigan dalillarga kelsak, keltirgan dalillarningki ichidagi eng azhar oshkorroq va munosibroq shu dalillarning 2 dalil bo'lib, birinchisi payg'ambar alayhisolatu vasallam Muazni Yamanga avatmoqchi bo'lgan vaqtdagi Muazning hadisi, Rasululloh dediki: "Kayfa taqdi iza arada laka qado?" Sana bir hukm kelib qolsa qanday hukm qilish degandan keyin aqdi bi kitabillah dedi. Allohning kitobida hukm qilaman dedi. Topolmasam Rasulullohning sunnati bilan dedi. Topolmasam men ra'yim bilan ijtihod qilaman degani qiyos yoki ijtihod degan gap hamda wala alu degan gap hargiz parvolik yoki kam qilmayman. Men to'liq kuchimni chiqaraman degandan keyin payg'ambar alayhisalom uning maydasiga mushlab turib dediki: "Alhamdulillahillazi vaffaqa rasulillah lama yarada rasululloh." Allohga hamdlar bo'lsinki, o'zining payg'ambarining elchisini shu Rasululloh razululloh ashlarga muvaffaq qildi, bunda dedi. Buni maydasidan chiqadigan istidlolning yo'li bunu degan so'g'a chiqib, qiyin emaslarga nisbatan payg'ambar alayhisalom Muazninki hukm qiladigan Qur'on hadisdan nasablanmagan vaqtida ijtihod qilishini qana qildi, iqror qildi Rasululloh. İctihad deganlik nima desa, hukm ketish uchun tirishchanlik ko'rsagan gap. Am ijtihodning tahtida qiyosma ham bor. Qiyosni o'ziga oladi, chunki u qiyos ijtihod istidlolning turlaridan bir tur. Rasululloh uni istidlolning dalillarining ichidagi bir turga emas, ma'noga, oninga emas, iqror qilmagan bo'lg'ayti, ijtihodning hammasi Rasulullohning iqrorining tahtida bor. Shuning qatoridan qiyos va qiyosmi ijtihodning turlarining birisi. Bu birinchi dalil. Ikkinchi dalilga kelsak, Seyyid İslam'da ispalangan bunda bir ahval var. Peygamber aleyhisselam to'g'rilangan ko'pincha voqeliklarda, ammo uning hukmiga vahiy qilinmagan ko'pincha voqeliklarga shularning hukmiga qiyos yo'ldan hukm qilgan dalil keltirgan ahvollar bor. Rasululloh Rasulullah'ninki mushundaq bir umumiy ishlarda mushtaq qilganligi ummatiga Rasululloh mayda qilib o'ylab bakın Rasululloh payg'ambar. Vahiy davomli tushib turdi. Mayli Qur'on shaklidagi hadis shaklida. Nimish Rasululloh vahiy tushmagan yerda qis qilib dalil javob berdi. Bu yerda tashri'un li ummatiga Rasululloh ummatiga bir yo'l qo'yib berish. Mana payg'ambar turib ashta qilgan yerda bit tariqa ulaslar qilsizda payg'ambarga anda qilmisin bo'ldi asli. Vahiy keldi. Lekin Rasululloh vahiy keladigan turib vahiy saqlamay qiyos qildi masalan. Ama o Rasululloh bunun xosligiga hech qanday dalil yo'q. Rasululloh xos degan gap yo'q. Unda o'g'anda qiyos narsa yo'q, uruladi qiyos qilish Rasulullohning sunnatlarining qatoridan musulmonlar uchun Rasulullohning ulgu bor. Masalan, misoldan birini deb taqganda desa, bunda keraklik xas amiylik bir ayol kishining dedektin birisi de, ya Rasululloh, inna abi adrakathu faridatul hajj shaykhan zaminan. Dadamni hajning farzi qirib qolgan, ojizlashib qolgan vaqtda teyib qoldi. Ham u haj qilishga qodir bo'lmaydi. Agar men uning o'rnida uning vakolatan in hajajtu anhu vakolatan haj qilsam, anfa'uhu zalik, buning dadamga foydasi bormi degandan keyin dediki, depaqa Rasululloh bu bo'lmaydi demasdan, depaqa dadamning ustida bir qarz olsang, faqadaytihi, sen uni ado qilsang,
ekene zalika yanfa'uhu zalik. Bunun payısı var mı yok mu? Naam. Onda oğanı gibi. Fedeynullahi ahaqqu bil qada. Allah'ın ki qarızı ada qilishga albatta haqli emasmi deb Rasulullah hajning masalasini qarz masalasiga qiyos qilib turib javob berdi masalan. Bu bir misal. Yana bir misal Umar radhiyallohu anhu Rasulullahdan ro'zlarining suyush to'g'riliq, ayolini suyush to'g'riliqni inzal qilmasdan, sperma chiqarmasdan suyush to'g'riliq so'ralgan vaqtda Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dediki, "Rafaqa, sen ro'zlar turib ig'zingni suv bilan chayqasan qanday qaraysiz?" deganga Umar, "Chatoq yo'q." Fahma? Bo'ldi inson bo'lsa. Fahma degan gap bitta bo'ldi, bu yetarli qo'ydi dedi. Demak, a masalani nima masalasiga qiyos qilib javob berdi. Bu bir misol. Yana keldi, Fazara qabilasining bir kishi o'zining bolasini inkor qildi, balam emas deb. Lima ja'at bihi imratu aswad. Ayoli u balani qor tug'ib qolganlik uchun ayolimi oq, erimi oq, lekin bola qor tug'ilib qolganlikda albatta har qanday odamning ko'ngliga gumon tushadi. Rasululloh dediki, unda emas deb shuningga dalil ko'z, uni qanoat qildirish uchun hallakamin ibil. Tugan bormi? Ha. Ma'alwanuha, tugilroning rangi qanday? Qizil. Buning ichida to'prang bunda qora to'prangga mayil to'prang tugila bormi? Tug'ilgan, ha? Nereden geldi bu tugilroning hammasi qizil bo'lsa, ballarning to'prangi nereden keldi desa, la'allahu naza'atu irq yoki naza'ahu irq. Buni balkim uning irsiti tatgan bo'lishi mumkin. Odatda bu hozir maxfiy ish emas endi bu. Hammalarga oydin ish. Meditsina doktorlikda oydin ish bo'ldi-ku. Ana bilan dada tatmay balani bo'g'iz tatadigan. Hatto nechinchi avlod bo'g'iz tatadigan. Hatto 5-chi avlod bo'g'izda bir kasal bo'lib qolsa, o'sha kasal hozir nervlar tepilgan ahvol bo'lib qoldi. Men shuni dedi, la'allahu naza'ahu irq yoki naza'atu irq. O irsiyatning tatishilishi mumkin, irsiyat tatgan bo'lishi mumkin degandan keyin men mana ma'on balkim irsiyat tatgan. Sen oq, ayoling oq, lekin sening bovongning birasi, yo ayolingning bovlarining birasi qarab qolgan bo'lsa, bu bo'lgan ahvol-ku deb Rasululloh qiyos shaklda buni qanoat qildirdi masalan. Bunda misollar intayin ko'p. Ya'ni I'lamul Muqi'in degan kitobning birinchi qismida Rasulullohning qiyoslarining ko'p misollari bor deydi. Iznib baqsaq bo'ladi. Mavla Payg'ambar alayhisolamning hadislaridan keltirilgan qiyosning nimalari, misollari. Ammo sahobalarningki so'z va ish harakatlaridan chiqqan qiyosning misollariga kelsak, sahobalarning so'z va ish harakatlari ham shuni ifodalaydi. Natiqatun degani shuni ifodalaydi-ki, qiyos shar'iy hujjat. Chunki ular nas yo'q voqeliklarga ijtihod qiladi. Nas yo'q voqeliklarni nasba voqeliklarga qiyos qiladi. O'xshashni o'xshash bilan qator qiladi. Ular xilofatlikni namoz imomligiga qiyos qildi. Abu Bakrga shuning asosan bay'at qildi. Bular qiyosning asosini mundaq deb bayon qildiki, Abu Bakrga Rasululloh bizning dinimiz uchun rozilab bizga imom qilib berdi. Acaba uni biz dunyoyimizga rozi bo'lmadik. Rasululloh uni bizga diniy ishimizning imomi qilib bergan bo'lsa, dunyoviy ishlarimizni biz xalifa qilmadik deb qiyos qildi. Rasulullohning xalifasini Rasulullohga qiyos qilib, Rasulullohga "Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim" degan oyat so'lab ba'zilar zakat bergancho, avvalo keskin holatda yo'q. Rasulullohga berganni xalifaga birsa zakatni deb zakatni bagil unmaganlar bilan qarshi jang qildi. Bular bagil unmagan nimaga tayinib desa, buni Rasululloh oladi. Chunki Rasulullohning duosi ularga nisbatan tinchlikdi. Ma oyatni tutulibki, "Xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum va tuzakkihim biha va salli alayhim inna salata sakanun lahum" degan oyatni tutulib, zakat bagil unmaganlarda Rasulullohga qilingan xitob bo'lg'achqa, Abu Bakr radhiyallohu anhu Rasulullohga qiyos qilib, mana Rasulullohni xalifasi bo'ldi tamoman. Ba'masan keskin biz jang qilamiz deb urushqa ahvollar va bu bir misol. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu o'z zamonida Abi Musa al-Ash'ariga dediki, "Summa allifhum fima udliya ilayk." Sana tashlangan masalalarda atrofingdagi kishilarni bir yaqin deydi. Sen kelganmas ishlardan. Ya'ni Qur'on, hadisda yo'q ishlardan deydi. Ondan keyin shu vaqtida ishlarni o'tirini bir-biriga qiyos qil, o'xshat. Misollarni deganga o'xshash, san kelgan masalalarga o'xshash masalalarni tunib chiq. Ondan keyin shu ishlarning ichidagi Allohga eng suyuk deb qaraydigan ishlarga maqsad qil, haqqa eng o'xshaydiganlarni maqsad qil deb ma shaklda, bu shaklning o'zilam ham o'zini qiyoslanmasi dalili masalan. Ali ibn Abi Talibning degan tuandagi naqlisida deydi, haq aql egalarining qashda bir-biriga o'lchash orqali tunul deydi. Ma haq, mujning o'xshash ish ham haq.
Mao xata bunun o'xshash ish ham xato deganda İbn Abbas radhiyallohu anhu Rasulullah'ningki tamoqni qabz qilinib qilib elishdan to'sqanligini, qabz qilib elishdan ilgari tamoqni setishdan to'sqanligini rivoyat qilgan vaqtida deydi, men hamma narsani shunga o'xshash deb qarayman. Hamma narsani qo'lga pulib, endi tavallikka o'tkazib pulib setish kerak deb o'zini qiyosda Ibn Qayyum Alamul Muqin degan kitobningki 2-qismida 244-betdan tortib bir necha sahobalarningki, Rasulullohning sahobalarininki bir necha fatvolarini naql qilgan bo'lib, bular bu fatvoda qiyos yo'llar ijtihod bilan qiyos yo'llar qilgan ijtihod bilan bergan fatvolarini tilga oldi. Masalan, Rasululloh o'z hayotida sahobalarning ijtihod qilganlarini inkor qilmadi. Sahobalarning ba'zi mu ra'y ijtihodini, ashbahning qiyosini inkor qilmadi. Demak, ular inkor qilmagan ekan, bugun kun kelgan vaqtida qiyosning hujjatligini inkor qilish, sahobalar o'zlarining ijtihodida mangan, o'zlarining aqvollari bilan muqarrarlashtirgan ishlarda sahobalarni xatolashtirganlikka sahobalar xato qildi deganlik bo'ladi deb Abdurrahmondan naql qiladi. Mao sahobalarning gap so'z va ish harakatlari orqali qiyosni dalillagan dalillarning qatoridan. Ham 4-dalil ma'qul degan aqliy dalil. Ham aqliy jihatdan o'zimiz o'ylab baqsak bo'ladi. Albatta o'xshash narsaga o'xshash muomala qilamiz. Biz bir shirkatga xizmat qilmoqchi bo'lsak, birinchi xodim kirdi, ikkinchi xodim kirdi, uchinchi xodim kirdi. Birinchi xodim iqtidor, shirkatning xizmatining o'rtasidan chiqish va boshqa joylarda bir saviyaga ega. Ikkinchisi o'xshash saviyaga bo'lib qolsa, har bir ikkisini birini tanlaymiz. Cho'qim ikkilisini tanlaymiz-da. Agar ortiqcha bo'lib qolsa, ortiqni tanlaymiz albatta. Lekin ma'noda vaqtlar anonim bo'lib qolsa, o'xshash bo'lib qolsa, albatta hech kimisi bizni tanlash obyektimiz bo'ladi. Buni o'xshaganlar masala, o'xshash odamga o'xshash muomala qilinadigan gap. Ma'lum deyotdi, aqliy dalillarining eng oshkorroqidan 3 ni so'zlaymiz. Birinchisi, Alloh subhanahu va taolo har qanday hukmni ma'lum manfaat nuqtasidan yo'l qo'ydi. Bandalarning manfaatida ahkomlarni yo'l qo'yishning asosli g'oya nishon. Hamda nas yo'q voqelik. Nas keltirilgan voqelikda halaqa hukmning iltida barobar kelsa. Hukmning ilti degan nima degan gap desa, allati bu hukmning ilti deganimiz dal maslahat, manfaatning tepilish ehtimoli bo'lgan o'rin. Anda olgandan keyin ma'lum manfaat nuqtasini Alloh buni yajuz degan yoki la yajuz degan. Yeni bir masala chiqdi. O'xshash hukmda. Illat jihatda. Anda olgandan keyin halaqa o'ziga olgan manfaat chuqur ma'noda bor. Ma'ni qil degan Alloh chuqur ma'ni qil deyishni esa ehtimoli bo'lgan yerda bir xil. Ma'ni qilma degan Allohning irodasi chuqur ma'ni qilma deb ma'ni yaxshi ko'rmaydi. Chunki ma'ni qilma deyishning sabab ma'u. Masalan, haroqni harom qilinishga sabab İnsanların aqlini qo'g'dash bo'lib qolsa, yeni bir aqlni buzgan narsa bo'lib qolsa, bu harom bo'lmaydigan ishlarda albatta unda bo'lmaydi-da. Unda bo'lgandan keyin bu yerdagi hikmat va adolat u ikkisiningki hukmda barobarligini hukm qiladi. Nimishqa? Shu shari'ning hukmni yo'l qo'yishdan maqsad bo'lgan maslahani ro'yobga chiqarish uchun. Qandoqdir Allohning adolat hikmati haroq mas qilganlik uchun bandlarning aqlini saqlash yusidan harom qilib yeni bir haroqning xususiyati bor bo'lgan, masqilish xususiyati bor bo'lgan ichimlikdan birini muboh qilib etishni faqat uyg'un kelmaydi Allohning hikmatiga. Haroqni bandaning aqlini buzib deb harom qilib, yeni bir aqlni buzadigan boshqa bir nomdagi ichimlikni yo'l qo'yib o'tish aqlga to'g'ri kelmaydi-da. Chunki aqlni qo'g'dashning oqibati bir muskirdan, ondan yana bir muskir bilan u aqlning ketib qilishga duchor holatga tashlab qo'yish. Chunki ma'ning oqibati, li'anna ma'ala hadhihi degan ma'ning oqibati nima bo'ladi desa, aqlni bir muskurdan saqlab qilish, ammo uni yana bir muskur, yana bir masqovchi modda bilan ketib qilishga duchor qilib tashlab qo'yganlik bo'ladi u. Hech qanday farqi yo'q unga to'smagandan. Ma'ni ishmadi. Tamam ishmayli. Shunga o'xshagan ism boshqa, lekin o'sha masqildigan narsani ishi versa, o'xshash maqsad ado olmaydi-da. Shu nuqtadan o'xshash narsaning hukmi o'xshash narsaga qanaqa qilinadi, biriladi deydi. Bu birinchi aqliy dalil. İkinci aqliy dalil Qur'on va hadislarning nasri cheklik. Biz bayat degandek asosan kulliy shaklda keladi, kulliy shaklda. Chunki Qur'on qiyomatgacha butun ummatlarga, butun millatlarga, butun rayonlarga tushgan kitob. Va cheklik mutanahiya. Ammo kishilarning voqelik va masalalari cheksiz va tugamaydi. Unda o'g'anda cheklik narsalarning o'zi ham cheksiz narsaga tashri'iy manba bo'lolmaydi. Unda o'g'anda amal nima? Nima ish qilamiz? Dal qiyas yanılıb turduğan vaqaliklarga mas shaklda mangadigan tashri'iy manba va yuz beradigan hodisalardagi shariatning hikmatlarini bizga aytib beradigan yoki hukmini aytib beradigan
təşri' bilan kishilarning manfaatining o'tirini moslashtiradigan bir manba bo'lsin, u qiyos. Qanday bir qiyos? Mustaqil bir dalil emas. Balki qiyos deganlikning o'zi, ya'ni masalani oyat, hadisga qanaqanlik, qaytuvganlik deganlik bo'ladi. Bu ikkinchi dalil. Uchinchisi, qiyosni sog'lom tabiat, to'g'ri mantiqiy qo'llaydigan bir dalil. Nimishqa? Bir ichimlikdan to'ssa bir kishi, chunki u ichimlik zaharlik. Mush ichimlikka har qanday zaharli ichimlik ham qiyos qilinadi. Bir tasarrufat bir kishiga harom qilinsa, chunki u tasarrufatda boshqalarga nisbatan tajovuz, zulmni qilib deb ba'zi tufaydan harom qilingan bo'lsa, albatta mushningmi boshqalarga tajovuzlik, zulm bo'lgan har qanday tasarrufat qiyos qilinadi. Kishilar o'tirisida hech qanday bir ixtilof yo'q. Nima desa, fi anna shuningdeki ikki o'xshash narsaning biriga joriy bo'lgan ish yana biriga joriy bo'ludi deganlikda ixtilof yo'q. Madam o ikkisini o'tirini farqlantiradigan farqlanib chiqib qolmasa. Farqi yo'qdir. O'ylab baqsaq bo'ladi buni. Demak gaplar. Xo'sh, yuqoridagilarning hammasi qiyosni isbotlovchilarningki dalillari, hamda tuvanda qiyosni inkor qiluvchilarningki shubhalarining ba'zilarini ko'rib o'tamiz va bu shubhalarga muvofiq shaklda gap qaytarib mangamiz. Bularning shubhalarininki eng oshkorroqining birisi, mana bir gap bor. Qiyos degan zonga qurildi. Aniq masala emas bu. Ma masalaning hukmi aniq ma'yatdan chiqmaydi. Faqat o'qishda turib qilamiz. Bu zon. Yani nesning hukmining illati manda deganda kamda zonga qurilgan narsa ham zon bo'ladi. So'ng chiqargan hukming ham zon bo'ladi. Halbuki Alloh zonga agishli odamni ayiblagan deganki wala taqfu ma laysa laka bi ilmun. Keskin ma'lumot yo'q ishga agashmadi. Buni degan emasmi? Unda o'ganda qiyoslarni hukm chiqarish to'g'ri emas, chunki zonga agashganlik deydi. Subhanalloh, ma'lumotga intayin vahiy bir shubha, ojiz bir shubha. Chunki Qur'onda cheklangani aqida jihatdan zonga agashish. Allah bağımıdı yok mudu? Loptusun ya, kıpturlu ya. Cennet diken bağımıdı yok mudu? Abi kıpturlu işte, bop kalsa, benim bula yok op kalsa, insan olmaz. Manda zan demekçe. Ama emeli ehkamlarda köpünç delilleri zanni. Biz zannini her gumallık da tercüme kılmadık insanlık olsun. İhtimallık. Eğer muşu şübhe itibarık elindiğe şop kalsa, dalalatı zanni yoğan, bütün neslerin hiç qaysi amal qilolmaydi. Chunki ular zonga agashganlik qiladi. Bu degan bil ittifoq batil gap, normal aqli odam, normal ilmiy sohadagi e'tibor qilgan odam demaydi bu gapni. Chunki naslarning ko'pinchisi dalolat zanni, hatto Qur'onning oyatlarning ko'pinchisi dalolat zanni. Bu bizga nisbatan rahmat amaliyotda. Ularning shubhalarining oshkorroqining yana birisi, ularning tuyanlik so'ziki ahkomlarni illatlashdiki nazarlarning o'xshamasligiga asoslanadi qiyos degan. Qiyos degan ahkomlarni illatlashdiki nazarning o'xshamasligiga asoslanadi. Demak, o'g'ini ahkomning illatini chiqarishda mujtahid anda chiqaradi, mujtahid manda chiqaradi. Qiyos mushunga asoslanadi. Anda o'g'andan keyin bu hukmlarning ixtilofati, tanaquzligining qo'zg'aladigan manbasi, halbuki hakim, hikmatlik shariatning ahkomlarining o'tirida zilliq yo'q deb mundaq gapni qiladi. Ma'amni oldigi shubhilikroq, ojizroq bir shubhi. Chunki qiyosga asosan chiqqan ixtilof qandaqdir biz bayatın deganimizdek qiyosni biz aqida babida ishlatmaymiz. Bu yerdan chiqqan ixtilof aqida babida emas, yoki dinning asosiy prinsiplaridan bir prinsipda emas, faqatla bu juz'iy amaliy ahkomligi ixtilof. Bunda ixtilof hech qanday ziyon olmaydi, balki kishilarga rahmat, manfaat va mavjudlig'ini ma'noga avjudlig'ini aniq amal qilsin, madam uning aqli dalili shunga qanoat topsa, asonlik izlash nuqtasidan emas, dalili qanoat topsilab aniq amal qilsin bo'ladi, ma'noga amal qilsin bo'ladi masalan. Bu degan kamchilik bizga nisbatan rahmat bo'ladi. Ya'ni ularning shubhalarining oshkoridan birisi, bular ba'zi bir sahobalardan naql qilgan bir iboratlar va bu iboratlarda shu sahobalar ahkomlarda ra'y bilan gap qilishni, ra'yini so'kkan bir ahvollar va masalan Umar radhiyallohu anhu'ningki iyyakum va ashabar ra'islar ra'y egilaridan saqlaninglar. Bular sunnatning dushmanlari. Hadis ularni hadirib qo'ysa, hadisni yodlash. Bular ra'y bilan gap qiladi, o'zimi ozdi, boshqani ozdirdi deb. Endi ma asarlar ishonchlik bo'lmaganning ustiga buningdan maqsad qiyosni inkor qilish yoki qiyosning qiyosdan hujjat qilishni inkor qilish emas, balki maqsad o'zining xohishiga ergashishdan to'sash va nasdin manbasi yo'q, unda ra'ydan to'sash. Halbuki biz qiyosni rad tushunib ketdik, qayta tushundik. Qiyos degan uzuchaqlab hukm chiqarish emas, balki uzuchaqlab hukm chiqarishdan to'sar. Qur'ondan topamiding, hadisdan topamiding, ijmodan topamiding, an o'zim chaqlab chiqaray degan kelgan vaqtda unda qilmaysa,
Qur'ondan topolmasangmi, hadisdan topolmasangmi, ijmodan topolmasangmi, yana mushu masalaga o'xshaydigan Qur'on, hadisdagi hukmlarga qana qilsa, qiyos qilsa deb, yana Qur'onga qaytirish o'zini o'ylanga qilish emas. Umar radhiyallohu anhuning so'zi, ras Umar radhiyallohu anhuning so'zi bo'lgan taqdirda maqsad ra'i bilan gap qilishdan, xohish bilan gap qilishdan, o'zining xiyoliga agishishdan cheklash, qana turib qiyosni cheklashcho emas. Bugun darsimiz mushaqchi bo'ladi. Inshaalloh kelar soatda qiyosning arkoni haqida so'zlaymiz. Va axiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin.